Alaykum, azizlar. Mana Marg'ilonda bugun mana suvniy оптом narxda suvniy gullar ochdik. Mana shunaqa holatda kamelyani pushtilari, atirgulni qizillari, kamelyani oqlari. Albatta, mana atirgulni подарочный lardan qo'yilgan. Xuddi живой ga o'xshaydi. Подарка qilmoqchi bo'lganlarga упаковка qilib jo'natib beramiz. Buni har xil variantlari bor. Цвет lari ham shunaqa holatda, chiroyli цвет bo'ladi. Telegram kanalimizga o'tsalaring, har xillarini tashlab beramiz, заказ ga qarab chiqarib beraveramiz. Ofis mehmonxonalarga shunaqa katta gul so'raganlarga shunaqa gullarimizdan ham bor. Mana размер lari ham shunaqa katta bo'ladi. Yana palmalarimizdan ham bor, yana shunaqa ochilgan gullar ham bor, tayyor. Bular Marg'ilonda eng arzon joy mana shu yerda bo'ladi. Bemalol заказ qilaverasizlar. O'zbekiston bo'ylab chiroyli qilib доставка qilib beramiz. Narxlari 15 ming so'mdan boshlanadi. Azizlar, videomizni ko'proq odam ko'rish uchun kommentariyasiga plyus belgisini qo'yib ketinglar va layk bosib, suvniy gul bilan shug'ullanadigan tanishlaringga jo'natib beringlar. Narxlari bexijolat. Marg'ilonda birinchi raqamli оптом narxda bo'ladi. Butun O'zbekiston bo'ylab chiroyli qilib доставка lari bor.